Зонтик olib yurish jonimga tegdi, lekin nima qilay, quyosh, pigmentatsiya, sepkil, dog' tushiradi degan klientlarimiz uchun ajoyib taklif. Sizlarga endi bu зонтик kerak emas. Videoni oxirigacha ko'ring. Men Manzura Yo'ldasheva, go'zal va sog'lom hayot eksperti. Faberlic kompaniyasidan ajoyib tuhfa, himoya darajasi yuqori bo'lgan 50 SPF kremimiz haqida ma'lumot berib o'taman. Bu kremimizni ajoyib xususiyatlari: terini qarishni oldini oladi, pigmentatsiya tushirmaydi, dog'lar tushirmaydi va undan tashqari sepkillarni ham tushishini oldini oladi. 5 vaqt namoz o'quvchi ayollarimiz uchun bemalol ishlatishlarini so'rayman, chunki suvda bu kremimiz yuvilmaydi. Sayohatga chiqadigan ayollarga ham xuddi shu taklif: dengiz suvida ham bu kremimiz yuvilmaydi. Meni yoshim 43da. Yanada batafsil ma'lumot olish uchun telefon raqamlarimni qoldiraman, marhamat, murojaat qiling.